Assalomu alaykum. Katta kanalimiz aziz obunachilar, kuzatuvchilar. Bugun mana 3 so'tli issiqxonaga isitish tizimi, ya'ni parovoy qilish, atapina qilish qilyapmiz. Shuni bir qator sizlarga tushuntirib o'tamiz. Qanaqa qilish kerak, qaysi holatda qilish kerak, qaysinisi yaxshi, maqbul yechim bo'ladi. Inshaalloh shu haqida. Xo'p, bunimiz 3 so'tik, 2,7 3 so'tik. To'rtinchisi 57 turbadan foydalanganmiz. Stokaga tortilgan sistema. Bu sistemamiz eng beg'alva, eng maqbul, zo'r shu bo'ladi. Endi bu hozir poldan tashlash degan narsa ham bor, u ham chiqqan. Undan qiladigan bo'lsanglar, uni yerga ishlov bergani qiyin bo'lib qoladi. Motabloyda u yoqdan bu yoqqa qolib o'tish bo'lmaydi, taylari qolib ketadi. Bu yerda mana nariyoqdan bitta olib kiraveradi, aylantirib bu yoqdan o'tib, aylantirib chopib yuraveradi. Eng to'g'ri yo'l shu. Bu sistemamizga keladigan bo'lsa, aytganimda eng sodda. Nari boshdan ko'rsatamiz. Katta yo'ldan padash chiqadi, tushadi. To'g'ri bu yoqqa kelib, mana bu yonboshlarni ham isitib, bitta padash bo'lyapti mana. Bu yerda 76 lik qilganmiz, 57 emas, chunki suvda aylanishi yaxshiroq bo'lishi kerak. 57 qilsangiz qisilib qoladi-da, buni taylari qolib ketib qoladi. Boshidagi ikkita zo'r suradi, tagi qolib ketib qoladi. Bu qilinsa bir xilda sirkulyatsiya suv taqsimoti teng bo'ladi, bir xilda xudo xolasa keladi. 4tada qayt, 3tada qaytib kelyapti, bittada ketyapti. Bu o'rtada 3ta o'zi, bittada kelyapti, 2tada qaytib ketyapti. Bu yoq ham shu. Nimagaki 2 ochakadan sovuq yaxshilik bo'ladi. Shuning uchun 2 ochakaga turba ko'proq ishlatiladi. Padashidan keladi. To'g'ri. Aylanib qaytib ketadi abratiga. Xo'p, buni xizmatini narxini aytadigan bo'lsak, issiqlik parovoyda qilish xizmati Andijondamiz vodiy bo'yicha 5 so'tgacha 1 million deb belgilandi. 1 so'tlik, 2 so'tlik, 3 so'tlik, 4 so'tlik, 5 so'tgacha 1 so'tliga 1 million so'mdan qilinadi. 5 so'tlikdan 10 so'tlikgacha 750 ming, 800 ming so'm, 10 so'tlik tepasiga 600 ming, 500 ming gektarlarga 400 mingdan ham bo'lib ketaveradi. So'tlik gektar yeri ko'paygan sari narx tushaveradi. Nimagaki 3 so'tlikka, misol Ashkati Ustonovka asosiy yerlari shunday qoladi. Endi o'rtaga turba ikkitadan qilib qo'ysangiz, o'zi so'tingiz ko'payib ketaveradi. Shuning uchun kichkina yerlar qimmatroq chiqaradi. To'g'ri tushunasizlar degan umidamiz. Xo'p, mana ulanishlar. Bu o'rtaga katta yo'l o'rnaydi, katta yo'ldan chiqyapti-da, bunga tushyapti, bunga tushyapti, bunga tushyapti. Abratga ham boryapti, qaytib katta yo'lga ketadi. Mana abratgani ulanishini ham 57 lik turba kelyapti-da, mana 76 ga bekilib 76 ulayapmiz. Mana 2 ham 76 ga quyilyapti. Bunga maqsad mana abratganimiz ham 76 lik. Katta teshik bo'ladi, tortishi zo'r bo'ladi. Aytganimda bir xil isitib beraveradi. Buni 57 ni o'zida urganmiz. Padashi 57. Bunga ursa bo'laveradi, chunki turbani metri oz, eshitugi oz, 3 qator, bir qator emas. Tez aylanib 2 ochga qaraganda tez aylanish bo'lmaydi-da. Bu yoqdan qisiladigan bo'lsa, bu yoqdan ham qisiladigan bo'lsa, 3 qator bir xilda ishlab beradi, xudo xolasa. Bu padachi 57, 76, bu avrat 76. Mana tortilishlari ko'rib turibsizlar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar akalar. Xizmatimiz respublika bo'ylab. Bunga katta yo'llarni ham o'zimiz beramiz. Asosiy yo'nalishimiz katta yo'llar, bilasizlar. Katta yo'l, parovoy, polni issiqxonani uy, kichkina katta yo'llar kam qilinadi, uyda parovoylar pasti kam qilinadi. Faqat shu issiqxonani isitishlarini tushuntirib qilib boramiz. Endi buni radiatordan farqini ham shu o'rada gapirib o'tsak, bu turba sistema aytganda eng sodda, eng oson sistemalardan bo'ladi, chunki bitta sirkulyatsiya motor bo'ldi, ishlaveradi. Radiator qo'yadigan bo'lsangiz, radiatorga to'g'ri 3 so'tlik bo'ladigan bo'lsa, kamida 7 ta bo'lmasa 10 ta qo'yish kerak. Nimagaki issiqlikni bir xil qilib berish kerak. 2 ochakaga 4 ta, o'rtaga 2 ta yoki 3 ta qo'yish kerak. Sabab bizga yaxshi gradus ko'tarib berish kerak. Bu radiatorda kitobida 1 so'tlikka bitta deyilgan yoki yarim so'tlikka bitta deyilgan deydi. U akalar gidroponika koreyskiy issiqxonalar uchun chiqarilgan. Koreyskiylarni bilsanglar, Termizdan tashqari yana kechasida bir qator qalin ko'rpasi yopiladi. Ashuni hisobidan radiator 1 so'tlikka bitta deyilaveradi. Lekin bu bizning parnilarga mana hozir bir qator Termiz yopiladi. Mana Termiz tashladim, Termiz hisobini ham olib ketganmiz, aytib qo'yilish o'rinda. Stoka bilan orasida 15-20 sm zazor qoldirganmiz. Bosh Termizda qilganda turba bu yoqda qoladi, turbani orqasidan Termizda o'tkazaveradi. Bunga qadalib qolsa, o'tkazishga qiyin bo'ladi. Shunaqa
Radiatorda farqi shu, radiator ko'proq. Bunga alohida sim kabel montaj qilish kerak, tok ulash kerak. Zavodskiy radiatorda zavodskiy оборот kuchli bo'ladi. Uni ko'pchilik shu holatiga qo'yib yuboradi. Kuchli оборотda ishlasa, tez suv sotib qo'yadi. Unga biz mana samodelniy suvarka apparatlarga o'xshatib turib, оборотini pastlatib beradigan apparat yasatish kerak, qo'yish kerak. 10 ta bo'lsa 10 taga bir xilda tokni bir xil qilib оборотini pastlatib berish kerak. Оборот pastroqda ko'proq bir xilda ishlab tursa, sekin holatida issiqni beraveradi, o'ta sovut bermaydi suvni. Bunga bo'lsa bitta sirkulyatsiya qo'yib qo'yasizlar, samoxodga xod qo'yiladi. Tok yo'q bo'lsa, kranni bitta zatorda ochib qo'yadigan bo'lsa, samoxodga ham bemalol aylanaveradigan bo'ladi. Eng misol boshim qatirimman, yaxshiroq bo'laveradi desanglar, shu nimani tavsiya qilamiz biz. Shu sistemani, yo'q bo'lmasa radiatorda foydasi namlikni zo'r terib beradi. Namlikni zo'r terib beradi. Shu yoqdan foyda bo'ladi. Hozircha shu akalar kanalda yangilar albatta obuna bo'lib, like bosib bizni kuzatishda davom etsanglar, bundan ham manfaatli videolarni qo'yib borishga harakat qilamiz. Inshaalloh sizlar qo'llab-quvvatlovinglar bilan bizni kuzatishda davom etinglar. Bizdan uzoqlashmanglar. Like bossanglar, xursand bo'lamiz.